Akalar, mashalloh, buni qaranglar, jonivorni. Bundan kattasini topolmadim, hoji aka, sizga. Mashinasini ko'ring mana. 45 talik varianti. Jonivorni qarang. Bunlara aniq bola. Bunda da o'xshab yo'q, akalar. Havas qilganlar bittadan yurakchani qizartirib ko'rasizlar. Mol kuchli keldi. O'ta kuchli. Mana, mashalloh. Ikkinchi qoringa tug'adimi bu? Ikkiga tug'adi. Korobkalarni qaranglar, akalar. Kelib ko'rib, stolga tavsiya qilaman bemalol. Malomon o'ta kuchli. Bakilari so'yganni qochirib yuboradi, hali bo'sh. Tug'ishiga bor 25 kun bor tug'ishiga. Kelib tepasi ko'rib olsin. Nechi pul bu narxi? 90 ming. Narxi 90 million ekan, akalar. Hozir kallalarni ham ko'ringlar. Mol o'ta kuchli mol ekan, jonivor. Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahrida turibdi. Vodiyda, akalar. Vodiyda chiqaveradi mana. Hoji aka, mashinasini ko'ring, siz oling mana shu molni. Bundan zo'ri kelmas aka mol. Buni qarang. Qanaqa bir kuchli mol. Aloqa ko'rasizlar.